Dostlar, e'tibor beramiz. Assalomu alaykum yana bir bor. Mana yuqori jag' va pastki jag' ishlarimizdagi normal anatomik shaklni ko'rsatib o'taman. Bizga bugun murojaat qilgan bemor ukamizda tish qatorlaridagi anomaliya, tishlarning qiyshayishi bezovta qilib bizga murojaat qilgan. Shuni ham solishtiramiz. Mana normal anatomik holat. Dostlar, bemor ukamizdagi bezovta qilgan shikoyatni eshitamiz. Qani ko'ramiz hozir, ochamiz mana. Do'stlar, e'tibor beramiz. Tish qatorlarini bemor ukamizdagi tish qatorlarini anomaliyasi, tishlarni qiyshiq shakllanib o'sganligi. Yuqori va pastki tishlarda juda ko'p yillar oldin pastki 6-chi tishlari olinib ketilgan. Ochamiz. 7-chi va 8-chi tishlar deformatsiyasi ko'rinadi. Tishlaymiz. Do'stlar, e'tibor beramiz. Mana bu yerda yuqori va pastki kurak tishlaridagi siljish, qiyshayish, prekus anomaliyasi, tish qator anomaliyasi kuzatiladi. Bu ukamiz ortodontik davolanishga muhtoj. Mutlaqlarida gingivit bor. Tish toshlari mavjud. E'tibor beramiz. Do'stlar, e'tibor beramiz mana. Prekus anomaliyasidan keyin mana shunday tish toshlari to'planishi juda ham ko'p kuzatiladi. Ochamiz. Ochamiz. Ana. Yuqori jag' tanglay torayishi kuzatiladi. Bu anomalik holatning sabablari yoshlikdan yuqori nafas yo'llarida burun bo'shlig'idagi ba'zi bir polip, adenoidlar mavjud bo'lganligi yoki yoshligida boladagi zararli odatlarni bo'lganligi har xil sabablar natijasida mana shunday prekus anomaliyasi, yuqori va pastki jag'larning bir-biriga munosabati, tish qatorlarining anomaliyasi shakllanib borgan. Shuning uchun aziz do'stlar, yoshlikdan o'z farzandlaringizga e'tiborli bo'ling. Bu tish anomaliyasini normal prekusga keltirish uchun juda ko'p uzoq vaqt kerak. 1 yil, 2 yil davomida ortodontik davo muolajalar qabul qiladi. Breket qo'yish kerak bu ukamizga. Bizlar gingivitlarni davolab ortodontga tayyorlaymiz. Xudo xolisa ortodontga tayyorlashimiz kerak. Kanalda uzoqlashmanglar aziz do'stlar, kuzatib boringlar. Mana shunday qiziqarli patologik holatlarda kelgan, murojaat qilgan bemorlarimizni davolagan jarayonlarni kuzatib boring. Ko'rib boring. Xullas, bu ukamizni xudo xolisa harakat qilsinlar, to'g'irlab, chiroyli qilib beramiz. Faqat 1 yil, 2 yil davomida ular qatnab murojaat qilishlari kerak bo'ladi.